Bugungi pandemiya sharoitida koronavirusga qarshi kurash choralari, shuningdek ijtimoiy hayotning turli masalalari yuzasidan aholini qiziqtirgan savollarga javob qaytarish maqsadida qator vazirlik va tashkilotlar tomonidan muntazam brifinglar o'tkazib kelinmoqda. Ayni daqiqalarda Ўзархив agentligi tomonidan tashkil qilingan brifing boshlanish arafasida. Hozir uni jonli efir orqali namoyish etamiz. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. O'zbekiston Respublikasi Ўзархив agentligi va uning tizimidagi davlat arxivlari koronavirus pandemiyasi paytida o'z faoliyatlarini to'laqonli davom ettirib, 200 mingdan ziyod fuqarolarimizning turli mazmundagi arxiv hujjatlari bilan bog'liq so'rovlarini bajarishga muvaffaq bo'ldilar. Qisman fuqarolarni qabul qilish garchi karantin paytida cheklangan bo'lsa ham. Bugungi kunda Ўзархив agentligiga ko'plab fuqarolarimiz savollari kelib tushayotgan bo'lib, ularni ba'zi birlariga brifing orqali javob berishga qaror qilindi. Birinchi savol: Men Surxondaryo viloyatida yashayman. 1965 yilda tug'ilganman. 1985-1990 yillarda Toshkent shahrida to'qimachilik kombinatida bichuvchi bo'lib ishladim. Hozirgi kunda viloyatdaman va karantin sharoitida yo'l haqqi ham qimmat. Qanday qilib arxiv ma'lumotnomasini olsam bo'ladi? Javob: Ish stajini tasdiqlash uchun davlat arxivlariga kelish shart emas. Uning uchun siz elektron arxiv xizmatlari portali myarchive.uz saytiga kirib, arxiv ma'lumotnomalarini olish tugmasiga bosib, kerakli ma'lumotnomalarni to'ldirsangiz yetarli bo'ladi. So'rovni yuborganingizdan so'ng arxiv xodimlari o'zlari tegishli arxiv muassasalariga so'rovingizni yuborib, ijrosini belgilangan muddatda ta'minlab beradilar. myarchive.uz tomonidan fuqarolarga bugungi kunda quyidagi xizmatlar ko'rsatib kelinmoqda. Mehnat stajini tasdiqlash to'g'risida, oylik maoshini tasdiqlash to'g'risida, o'qiganligini tasdiqlash to'g'risida, taqdirlanganligini tasdiqlash to'g'risida, myarchive.uz orqali murojaat qilish uchun ro'yxatdan o'tish yoki elektron raqamli imzo olish talab etilmaydi. Keyingi savol: Toshkent shahridan kerakli hujjatlarni arxivdan olish uchun elektron tizimi mavjudmi? Murojaat qilishdan boshlab hujjatni olishgacha bo'lgan jarayon elektronlashganmi? Bu savol ham yuqoridagiga o'xshash bo'lib, javob: hozirgi kunda barcha arxiv muassasalarida elektron hujjat almashinuvi talab darajasida yo'lga qo'yilgan. O'zbekiston Respublikasi Ўзархив agentligi tomonidan tashkil etilgan myarchive.uz saytidan tashqari siz yagona interaktiv davlat xizmatlari portali mygo.uz orqali yoki Telegram messengeridagi kichikcha arxiv bot kanallari orqali murojaat qilishingiz mumkin bo'ladi. 2020 yil 17 avgustdan boshlab karantin choralari yumshatilganligini inobatga olib, barcha davlat arxivlarida fuqarolarni qabul qilish yo'lga qo'yiladi. Lekin biz murojaat qilamizki, aholimizga, hurmatli fuqarolar, davlat arxivlariga murojaat qilishda elektron va boshqa alternativ murojaat qilish usullaridan foydalaning. O'zingizni, sog'lig'ingizni o'ylagan holda arxivlarga kelmasdan ularni o'sha xizmatlardan foydalanishingiz mumkin. Keyingi savol: uyimda taxminan 100 yoshlik kitob bor. O'shani to'g'ri saqlash bo'yicha yo'riqnoma bormi? Qayerga murojaat qilishim mumkin? Arxivda bugungi kunda 9-asrdan boshlab turli xil hujjatlar mavjud bo'lib, O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2012 yil 5-apreldagi 101-sonli qarori 1-ilovasi bilan tasdiqlangan nizomga muvofiq hujjatlarni saqlashni turli parametrlari belgilab berilgan. Jumladan, maqbul me'yoriy yong'inga qarshi qo'riqlash, harorat va namlik, yorug'lik, sanitariya gigiyenik sharoitlarni yaratish zarur bo'ladi. Haroratda 17-19 gradus, namlikda nisbiy namlik 50-55% ni tashkil etishi lozim bo'ladi. Agar sizda bunday sharoitlarni yaratish imkoniyati bo'lmasa, davlat arxivlariga hujjatingizni depozitar saqlov uchun ham topshirishingiz mumkin bo'ladi. Keyingi savol: Men nafaqa yoshidaman. Ijtimoiy ta'minot bo'limidan mehnat daftarchasiga hamma yillar bo'yicha ma'lumotnoma olib keling deyishdi. Mehnat faoliyatim 1978 yildan 2019 yillargacha. Savolim shundan iboratki, qonun bo'yicha nafaqaga chiqish uchun arxivdan necha yillik arxiv ma'lumotnomalari olishim kerak va bugungi karantin paytida ijtimoiy ta'minot bo'limining bu talabi qanchalik to'g'ri? Javobimiz quyidagicha: O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2011 yil 8-sentabrdagi davlat pensiyalarini tayinlash va to'lash tartibini yanada takomillashtirishga yo'naltirilgan normativ huquqiy hujjatlarni tasdiqlash to'g'risidagi 252-sonli qaroriga ko'ra 12-bandda quyidagicha yozilgan: Yoshga doir pensiya tayinlash uchun murojaat qilgan shaxsning arizasiga quyidagilar ilova qilinishi kerak: ish stajini, shu jumladan maxsus ish stajini tasdiqlagan hujjat, ish haqqi to'g'risidagi ma'lumotnomalar ilova qilinishi lozim. Endi prezidentimizni tegishli farmonlarga muvofiq bugungi kunda ijtimoiy ta'minot bo'limlarida arxiv ma'lumotnomalarini talab qilmasdan ularni ish haqqi miqdorini aniqlash mexanizmlari ishlab chiqilgan. Jumladan,
2005 yildan 2016 yillargacha davr uchun jamg'arib boriladigan pensiya tizimiga majburiy badallar to'g'risidagi ma'lumotnomalardan 2016-2018 yillar davri uchun fuqarolarning O'zbekiston Respublikasi Moliya vazirligi huzuridagi byudjetdan tashqari pensiya jamg'armasiga o'tkaziladigan sug'urta badallarini yakka tartibda hisobga olishning markazlashtirilgan elektron reyestri ma'lumotlaridan 2019 yil uchun fuqarolarning ish haqini yakka tartibdagi hisobini yuritishning markazlashtirilgan elektron reyestr ma'lumotnomalaridan olinadi. 2005 yilgacha bo'lgan talab etiladigan arxiv ma'lumotlari yuzasidan ham ijtimoiy ta'minot bo'limi bilan bugungi kunda arxivlar o'rtasida elektron aloqa o'rnatilgan, uni ham bevosita elektron tarzda ijtimoiy ta'minot bo'limiga yetkazib berish ustida ish olib borilyapti. Jumladan bitta narsani yana hozir yetkazib qo'ymoqchimiz, ish haqi to'g'risidagi ma'lumotlar qisman mavjud bo'lmagan hollarda, mavjud bo'lmagan davrlar uchun ish haqini aniqlash uchun mintaqaviy koeffitsient hisobga olinmasdan hujjatlarda tegishli davrlar uchun belgilangan pensiya hisoblashning bazaviy miqdorlari qabul qilinadi. Ichidagi tanaffuslar mavjudligidan qat'iy nazar oxirgi 10 yillik mehnat faoliyati davomidagi istalgan ketma-ket 5 yillik uchun oylik ish haqi olinadi. Pensiya tayinlash uchun murojaat qilgan shaxs tomonidan pensiya tayinlash uchun taqdim qilinadigan arizada ushbu bandning talablaridan kelib chiqqan holda u tanlagan 5 yillik davr ko'rsatiladi. Demak, yuqoridan ko'rinib turibdiki, to'laligicha davr uchun arxiv ma'lumotnomalarini olish maqsadga muvofiq emas. Keyingi savol. Karantin paytida arxivga murojaat qilgan edim. Men faoliyat yuritgan tashkilot hujjatlari arxivga topshirilmagan ekan. Endi qanday tarzda ish haqlarim va ish stajim bo'yicha ma'lumotnoma olsam bo'ladi? Javob. Agar siz faoliyat yuritayotgan yoki yuritgan tashkilot hujjatlari arxivlarga topshirilmagan bo'lsa, hujjatlar yo'qotilgan yoki ushbu hujjatlarni izlab topish imkoniyati bo'lmasa, siz yuridik faktni belgilash to'g'risidagi tegishli sudga murojaat qilib, mehnat stajingizni tiklab olishingiz mumkin. Keyingi savol. Hozir o'qishga kirish uchun hujjatlar qabuli davom etmoqda. Oliy ta'lim muassasalarida arxivchilar uchun yo'nalishlar mavjudmi? Arxivlarga asosan qaysi yo'nalishni tugatgan talabalar ishga joylashishi mumkin? Javob: Oliy ta'lim muassasalarining tarix fakultetlarida arxivshunoslik, hujjatshunoslik va manbashunoslik yo'nalishlari mavjud. Arxiv muassasalariga arxivshunoslik yo'nalishi va undan tashqari tarix va axborot texnologiyalari yo'nalishlarini tamomlagan mutaxassislar ishga qabul qilinadi. Bugungi kunda O'zbekiston Milliy universiteti, Toshkent axborot texnologiyalari universiteti va uning filiallari, Farg'ona, Namangan, Andijon, Buxoro davlat universitetlarida yuqoridagi yo'nalishlar mavjud va mana shu yo'nalishlarga hujjat topshirib oliy ta'limni olish mumkin bo'ladi. Shu kunlarda firmam yopilish arafasida tugatilayotgan tadbirkorlik subyektlari tomonidan davlat arxivlariga asosan qanday hujjatlar topshiriladi? Amaldagi qonun hujjatlari talablari doirasida, ya'ni O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2012 yil 5-apreldagi 101-son qarorining 1-chi ilovasi bilan tasdiqlangan nizomga muvofiq tugatilayotgan yuridik shaxslar arxivlarga saqlov muddati tugagan barcha turdagi boshqaruv hujjatlarini, o'z korxonasida ishlagan xodimlar faoliyatiga doir shaxsiy tarkib hujjatlarini, arxiv va tugatish komissiyasida o'rtasida imzolangan shartnomada asosida topshirishlari shartligi belgilangan hujjatlarni hammasini tartibga keltirilgan holda topshirishlari majburiydir. Shuningdek, mazkur talab qaror talablariga ko'ra, agar tadbirkorlik subyekti bankrot deb e'lon qilinib, saqlov muddati tugallanmagan hujjatlarni tugatish jarayonida tartibga keltirish uchun yetarli mablag'i yoki imkoniyati bo'lmasa, hujjatlarni tartibga keltirish uchun javobgarlik tugatish komissiyasi tugatuvchiga yuklatilgan. Savol keyingisi: korxona hujjatlarini arxivga topshirayotganda kamchiliklari yoki chalasi bo'lsa arxiv qabul qiladimi? Avvalo, har bir arxivlardan hujjatlarni qabul qilish jarayonida imkon qadar to'liq va hujjatlarni kamchiliklarsiz qabul qilish talab etiladi. Agar hujjatlarni saqlovga qabul qilishda arxiv tomonidan ularning to'liqligi, jismoniy holati va yig'ma jildlarning shakllantirishda yo'l qo'yilgan xato va kamchiliklar aniqlansa, korxona va arxiv o'rtasida tuzilgan hujjatlarni topshirish va qabul qilish to'g'risidagi dalolatnomada bularni hammasi ko'rsatib o'tiladi. Keyingi savol, hujjatlarimizni arxivga topshirmasak nima bo'ladi? Agar tugatilgan tashkilot korxonalar o'z hujjatlarini arxivga topshirmagan bo'lsa, bunda qanday javobgarlikka tortiladi?
Tugatilgan tashkilot o'z hujjatlarini arxivda saqlash uchun topshirmagan hollarda ma'naviy javobgarlikdan tortib, ma'muriy va jinoyat javobgarliklar nazarda tutilgan. Masalan, har qanday tashkilotda ishlagan xodimlarda vaqt o'tishi bilan o'z ijtimoiy huquqiy manfaatlarini himoya qilish ehtiyoji tug'ilishi tabiiy. Bunday hollarda albatta tashkilotning boshqaruv hujjatlaridan tortib, shaxsiy tarkib hujjatlariga murojaat etish zarur bo'ladi. Vaholanki 2014 yil 3-dekabrda qabul qilingan yuridik va jismoniy shaxslar murojaatlar to'g'risidagi qonunga asosan fuqarolar o'z mehnat faoliyati bilan bog'liq ma'lumotnomalarni bepul olish huquqiga ega ekanligi ko'rsatib o'tilgan. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasi arxiv ishi to'g'risidagi qonunning bir nechta moddalarida ham yuridik shaxslar o'z hujjatlarini but saqlashlarini ta'minlash shartligi belgilab qo'yilgan. Masalan, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodining 227-moddasiga ko'ra, korxonalar, muassasalar yoki tashkilotlarning qat'iy hisobidagi hujjatlar, blankalarni egallash, shuningdek, ularni nobud qilish, ularga shikast yetkazish yoki ularni yashirish g'arazgo'ylik yoki past niyatlarda sodir etilgan bo'lsa, eng kam oylik shaqlini 25 barobargacha miqdorda jarimadan tortib, eng yuqori sanksiyasi 3 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanadi. Umuman olganda, qonunchilikda arxiv ishi va hujjat yurish tartibi to'g'risidagi qonun hujjatlarini buzilish uchun, demak, ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksida 215.4 moddasi va boshqa tegishli moddalar belgilangan. Hurmatli yurtdoshlar, agar sizda davlat arxivlari faoliyati bilan bog'liq savollar, shikoyatlar va takliflaringiz bo'lsa, O'zbekiston Respublikasi Ўзархив agentligining 71 kodi bilan 230-50-44 ishonch telefon raqamlariga murojaat qilishingiz mumkin. Bugungi kunda O'zbekiston Respublikasi Ўзархив agentligining barcha ijtimoiy tarmoqlarda rasmiy sahifalari ishlab turibdi. Rasmiy sahifalar ham orqali ham siz murojaatingizni yuborsangiz, biz siz bilan bog'lanamiz va albatta sizni so'rovingizni o'rnatilgan tartibda bajarib beramiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Siz Ўзархив agentligi tomonidan tashkil qilingan brifingni jonli efir orqali tomosha qildingiz. Dasturimiz esa davom etadi.